Diqqat, shoshilinch xabar. Fojia. Rossiyada o'zbekistonliklar yonib ketdi. Barchani Alloh asrasin. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling. Rossiyada 3 nafar o'zbekistonlik yong'inda halok bo'ldi. Yong'in 15 aprel kuni Tomskning Asino shahridagi uyda yuz berdi. Qurbonlar 48, 34 va 21 yoshdagi o'zbekistonlik erkaklar bo'lgan. Ular uyni o'zlari ishlaydigan korxona xodimidan ijaraga olgan. Uy egasi yong'in xavfsizligini ta'minlamagan. Hozirda unga ayblov qo'yilgan deyiladi ma'lumotda.